Video qilishimdan maqsad Sabrina opadan uzr so'ramoqchiman. Borimdan uzr so'rash boshlaganman. Hozirgacha ham so'rayman и hamma oldida yana bir bor uzr so'ramoqchiman. Man judayam shokda edim. Stressga tushib qoldim judayam qattiq. Ham onam operatsiya bo'lganlar. И ularga qarashim kerak edi. O'shaning uchun shu kungacha video qilib chiqolmadim. Man 16 yoshman. 17ga ham to'lmaganman. Lekin man yosh bo'lishimga qaramasdan hech kim ayab o'tirmadi. Katta bo'lishsayam. Lekin shunda ham boshqalarni xatosini man aytmasligimni so'rashdi. Shundayam to'g'ri, endi Allohni sinovi bilan rolga man to'g'ri kelib qoldim. Shu mani sabab chiqib qo'ydi Allohim. Va qonun oldida man javob berishdan qochmadim. Va qonun doirasida javob berishgayam tayyorman. Man bu klipga Ozoda Nursaidovani Ozoda opani hurmatlari uchun borganman. Man Shahrisabzda bo'lganman. Ahad Qayum bizga aloqaga chiqqanlar, ya'ni onamga aloqaga chiqqanlar. Ozoda Nursaidovani klipiga mani so'rashayotganini aytganlar. И onam qo'rqganlar boshida. Ozoda Nursaidovani klipi katta klip, bu yosh, qo'rqaman deb aytganlar. Va oxirida Ozoda opani hurmatlari uchun mani Toshkentga chaqirib olishdi. Toshkentga bordim. O'sha vaqti kanikul edi. Chunki mani Shahrisabz maktabim bor. Maktabda o'qiyman. O'sha vaqti kanikul uchun borganman va klip jarayonlari boshlandi. 2 kun va bu voqea bo'lgan kun uchinchi kun va klip oxirgi kuni edi. Va uchinchi kun syomkaga bordim va kostyumerlar o'zlari kostyum tayyorlashgan ekan. Ularni kiyimlarini kiyishimni aytishdi. Man krossovkada edim. Ular aytishdiki, kadrda oyog'ingiz ko'rinadi, каблук ingiz ko'rinadi, каблук kiyishingiz kerak deb mani каблук kiydirishdi va gelik haydashimni aytishdi. To'g'ri, ularga Ahad Qayum bu mashina haydashni biladi degan. И man aytganmanki, man gelik haydab ko'rmaganman, man gelik haydashni bilmayman deganman. И o'sha kuni klip rejissyori Doniyor akani to'ylari bo'lganligi uchun o'zlarini o'rinlariga Abror degan o'sha yordamchilari endi o'sha kishini qo'yib ketganlar o'rinlariga. И ular aytganlarki, o'sha gelikni haydab kelgan shofyor manga qanaqa boshqarishni o'rgatishini aytdilar. Va u gelikni haydab kelgan shofyor menga qayta-qayta ko'p marotaba qanaqa boshqarishni o'rgatdilar. Lekin internetga chiqib ssenariyda gelik haydash bo'lmagan, ssenariyda bo'lmagan deb aytishdi. Xo'p, unda nimaga menga o'sha borganimdan keyin siz haydaysiz degan задача ni berishdi? Man misol uchun yoki o'zim to'g'ri, gelik katta mashina, ko'pchilik qiziqishi mumkin, lekin man o'zim o'tirib rulga man haydayman demaganman-ku. Va syomka boshlandi. 4-5 ta kadr olindi. Bu voqea bo'lgan oxirgi kadrda bo'ldi bu voqea. Man aytdimki, bu yoqda odamlar ko'p-ku, man qanaqa boshqaraman, qanaqa qilib haydayman degan savol bergandim ularga. Ular aytishdiki, o'sha yerdagi o'sha Shuhrat aka bilan o'sha Abror aka boshqaruvda edi o'sha kuni. Ular aytishdiki, massovkaga javobgar xodimlar bor deyishdi, boshliqlari bor deyishdi. San ularga qaramagin deyishdi. Va keyin o'sha moshina haydayotgan Vaqtimda man to'g'riga emas, ya'ni kadrga, oyna tarafga qarashim kerakligini aytishdi. Va o'shandan keyin man boshqaruv yo'qotdim. Chunki yuzim yonda edi va каблук da, yubkada moshina boshqarish qiyin. Va voqeadan so'ng man hushimni yo'qotganman. Ular Sabrina opani o'sha больница ga olib ketishgan va ular menga keyin suv berib, dori toptirtirib, o'z hushimga keltirib olishdi. Lekin съёмка birinchi kunidayoq man necha yoshligim, nechinchi yil qaramasdan aytishdiki, что u qizni biz yoshiniyam bilmasdik, biz tanimasdik, ssenariyda bo'lmagan moshina haydash deyishdi. Biz bilmasdik deb hamma aybni manga ag'darishdi. Undan tashqari yana xatqo'y bilan mani qilishdi. Lekin man har bitta съёмка mga, har doim qayerga borsam akam olib borgan. Har doim onam bizdan 24/7 xabardorlar judayam, chunki judayam xavotir oladilar. Man ofisda yashamaganman. To'g'ri, 4-5 ta qizlar biza kechgacha ishlaymiz. O'sha akam o'qishda o'qiydi, institutda o'qiydi. И o'sha ofisga yaqin atrofda biza kvartiraga turamiz akam bilan. Bilmayman, nimaga bunchalik tuhmat qilishyapti menga. Lekin man himoyachim bo'lmasayam, otam bo'lmasayam, prezidentimizga murojaat qilmoqchiman. Adolat xohlayotganimni aytmoqchiman. Hammasi uchun ming ming marotaba afsusdaman. Sabrina opam oyoqqa turishlari uchun birinchi kundanoq duo qilish boshlaganman. Namozlarimni so'rashni boshlaganman. Buni o'zim bilaman va Alloh biladi. Lekin Munisa Rizayevaga, Ozoda Nursaidovaga katta rahmat aytaman. O'sha xalqqa katta rahmat aytaman. Xalq bilgandan keyin, shou biznes bilgandan keyin Sabrina opaga juda o'sha pul taraflamayam, поддержка taraflamayam juda ko'p yordam berishdi. Man bundan rostdan xursandman. Lekin Jasmin opayam man haqimda juda qattiq gaplar gapirdilar. Lekin mayli, Sabrina opani oyoqqa turishlari uchun yordam berayotganlari uchun ulargayam juda katta rahmat aytaman.